Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Liviyaning ayni zamondagi qo'mondoni Ömer Muxtorning shahid qilinganligining 88 yilligi. Qo'zat Altayning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi nutqi tuyuqsiz bekor qilingan. Hong Kongdagi sahiyya xodimlari hukumatga qarshi namoyishni qo'llab yurish qildi. Turpan muqomining nusxalari va tarqalish alohidaligi. Tövəndə dixtinlar xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Ömer Muxtorning şehid qilinganligining 88 yilligi. Ömer Muxtor ayni vaqtda Liviyaning ozodligi uchun nurg'un jihatlarni ilib borgan va Italiya jahongirlariga qaqshatqush zarbalarni bergan. Ammo qurol kuchida zo'r farqlar bo'lganlikdan oxirgi janglarda asirga tushib, darg'a esilib shehid qilingan. 16-sentabr buyuk qo'mondon Ömer Muxtorning shehid qilinganligining 88 yilligi. Ömer Muxtor milodiya 1858-yil tug'ilgan bo'lib, Liviyani Italiya 20-asrning beshida ishg'ol qilgan vaqtda Alloh Liviyaga haqiqiy erkak azimat musulmonlarni bergan. Ömer Muxtor ana shu azimatlarning qo'mondoni bo'lgan. Ömer Muxtor 1858-yili Liviyaning Janzur yezisida dunyoga kelgan bo'lib, dastlabda mahalladagi masjidda ta'lim olgan. Ömer Muxtor keyin Jagbob universitetida 8 yil o'qigan. 1911-yili Italiya Liviyaga bostirib kirganda Ömer Muxtor Italiyaga qarshi bo'lg'achqa Italiya tarafidan qo'lga olinib 1931-yili 16-sentabr darg'a esib shahid qilingan. Alloh Ömer Muxtorning shahidligini qabul qilsin. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın baş ştabı Cenevada 9-sentabrdan başlap Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Kengişining 42-nji navbatlik umumiy yig'ini ochilmoqda. Mazkur umumiy yig'inning 16-sentabr ochilgan 3-bosqichlik yig'inida Uyg'ur egilik tikligüchilar birligining qurg'uvchisi Qo'zat Altay apandining Xitoyning atalmish qayta tarbiyalash nomidagi jazo lagerlari haqida nutq so'zlashga tayyorlik qilayotganligi ma'lum bo'lgan edi. 2 kundan bu yangi ijtimoiy taratqulardagi bu vaqtdagi inkaslardan bu muhim dunyoviy ko'znakda Uyg'ur masalasining o'tirib qo'yilishi uchun yana bir fursat berilganligining Uyg'urlarda zo'r umid paydo qilayotganligi ma'lum edi. Afsuslanarliki 16-sentabr Qo'zat Altay apandi Facebook qatorli quchur aloqa vositalarida Jenevadagi Birlashgan Davlatlar Tashkilotining markazi oldidan sinliq quchur yo'llab, o'zining bu yig'inga qatnashishga 10 soat muqamgan bir paytda nutqining bekor qilinganligi, ammo bekor qilinish sababi haqida tushuncha berilmaganligini bayon qildi. Qo'zat apandimning bildirishicha, garchi u Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Xitoyning har turli ta'sirlariga uchrab, o'zining rolini joriy qildirmayotgan bir o'ringa aylanib kelayotganligidan ma'lumoti bo'lsa-mu, ammo bu xalqaro sahnada Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyatlarining qurboni bo'layotgan, shundaqla ovoz bo'g'ilayotgan Uyg'ur xalqi uchun so'z qilishni yanada muhim fursat deb qaragan. Qo'zat apandi Birlashgan Davlatlar Tashkilotida kuzatuvchilik huquqiga ega Angliyadagi ma'lum tashkilotning vositasi va o'rinlashtirishi bilan bu yig'inga qatnashish va rasmiy nutq so'zlash salohiyatiga erishgan. Onun 90 sekundlik nutqi Xitoyning Uyg'urlarni qamagan jazo lagerlarini qayta tarbiyalash markazi deb dunyoni oldishiga raddiya berishni maqsad qilgan ekan. 42-navbatlik kishilik huquq kengashining yig'ini boshlanishiga oz kun qolgan paytlarda Xitoy hukumatining Jenevadagi har qaysi davlatlar elchiliklariga maktub yo'llab, Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga a'zo davlatlarni Dunyo Uyg'ur qurultiyi a'zolarining jumladan Do'lqinay Isapandining yig'inga qatnashishini to'sishni talab qilganligi. Dunyo Uyg'ur qurultiyini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi tomonidan terrorchi organ deb tizimlangan Sharq Turkiston Islom harakati tashkilotining siyosiy tarmoq ekanligi. Do'lqinay Isapandining bo'lsa xalqaro soqchi organi Interpol tomonidan qizil belgi qo'yilgan terrorchi deb targ'ib qilinganligi bash bo'lgan edi. Uningga qarshi 27-avgust kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi jiddiy bayonot berib, amaliyotda 2018-yili xalqaro soqchi organi Interpolning Do'lqinay Isaga qo'yilgan qizil belgisining bekor qilinganligini misol keltirib, Xitoy hukumatining ayblashlariga qattiq raddiya bergan edi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashining 42-navbatlik yig'inining 16-sentabrdagi yig'iniga g'alabali qatnashayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Do'lqinay Isa apandi, garchi o'zi bu qatim yig'inga qatnashishga muyassar bo'lgan bo'lsa-mu, ammo Qo'zat apandiga berilgan nutq so'zlash fursatining tuyuqsiz amaldan qoldirilishidan hayron bo'lganligi va bu ishning tekshirishga tegishli masala ekanligini bildirdi. Hong Kongda minglagan sahiyya xodimi siyosiy islohot elib berish kerakligini talab qilib davomlashayotgan namoyishlarni qo'llab-quvvatlash uchun yurish qildi. Xitoyning Hong Kong alohida ma'mur rayonidagi oldingi qatordagi doktorxonalardan birisi bo'lgan Pirenji of Wallace doktorxonasining yuzlagan xodimi yuzlariga qora ranglik operatsiya maskalarini taqab, shuarda bo'lgan holda inson zanjir shakllantirib yurish qilib, namoyishchilarning talablarini to'liq qamdash orqali masalasini hal qilish kerakligi haqida hukumatga chaqiriq e'lon qildi. Yana 500 dan ortiq doktor imzo to'plab, nopusliq 2 gazetga e'lon qilib, soqchilarning krizisga tutgan pozitsiyasining normal bo'lishi va zo'ravonlikni kengaytmaslik kerakligini bildirdi. Tutqunlarni Xitoy qaytarib berish qonun taklifiga qarshi boshlangan namoyish 15-haftasiga qadam qo'yganda, Hong Kongdagi hukumatga qarshi guruhlar orasidan ommaviy kishilik huquq fronti keng ko'lamli namoyish o'rlashtirdi. Namoyishchilar qonun taklifining butunlay amaldan qoldirilishidan boshqa yana namoyishchilar zo'ravonlik qilgan soqchilarning tekshirilishi uchun mustaqil komitet qurilishi, tutqun qilingan namoyishchilarga umumyuzlik kechirimnoma e'lon qilish, namoyishchilarni qo'zg'alang deb atashni to'xtatish va yangidan siyosiy islohotlarning boshlanishi kerakligini talab qilmoqda.
Turpan muqami Sharq Turkistonning Turpan viloyatiga qarashliq Turpan, Pichan, To'qsun qatorliq rayonlarga keng tarqalgan bo'lib, Turpan Uyg'urlarning madaniyat, san'at tarixi bilan zich birlashib ketgan. Turpan muqamlari Rak muqami, Chabiyat muqami, Koni Chabiyat muqami, Mushavrak muqami, Charigah muqami, Panjigah muqami, Ushaq muqami, Navo muqami, Sabo muqami, Iroq muqami, Oyat muqami va Dalan muqamidan iborat cho'ng tipdagi 12 yurishlik nag'madan tarkib topgan bo'lib, Sharq Turkistonning boshqa joylaridagi yerlik muqamlardan ism jihati farqlanib turadiganlardan Sabo muqami, Dalan muqami va Koni Chabiyat muqami qatorliqlar bor. Xuddi Uyg'ur 12 muqamlarining Qashqar, Xotan, Aqsu, G'oljida tarqalgan shakllari, Dolan muqamining makit nusxasi, Avat nusxasi, Dolan muqamining makit nusxasi, Avat nusxasi, Maralbeshi nusxasi, Qumul muqamining shahar ichi nusxasi bo'lganiga o'xshash, Turpan muqamlarining Turpan shahar ichi nusxasi, Pichanli 3 nusxasi, To'qsun nusxasi, Qumul Qaradöv nusxasidan iborat 4 xil shakli bor bo'lib, san'at tadqiqot o'rnining professori Yasin Muqbil apandining Uyg'ur muqamlaridagi ko'p xil nusxa to'g'risida nomli maqolasida Qumul shahrining Qaradöviyasida qurilmasi, melodiyasi, kuy shakli, udar ritmlari Turpan muqamlari bilan asosan o'xshaydigan. Ammo yerlik kishilar tarafidan Qaradöv sanami yoki Lapchuq sanami deb ataladigan 11 yurish muqamning borligini, uning Turpan muqamlarining Qaradöv nusxasi ekanligini dastlabki qadamda dalillab chiqqanligini, kishilarning o'zlarining nasabini turpanliqlarga bog'lab tushundirdiganliklarini o'tirib qo'ygan. Yerli xalqlarning Qumulning Qaradöv, Ostona, Qarliqo'li qatorliq bir qancha joyga kelib makonlashib, shu yerdagi yerli xalqlar bilan Lapchuqni shakllantirganligi, Pichanli uchundagi Uyg'urlarning bir qismining yana Qumulning Qaradöv, Lapchuq, Toshbaliq atrofiga ko'chib o'ltiraqlashganligi to'g'risidagi ma'lumotlar bor. Sanji oblastining Gochung, Morin oylarida Turpan muqamlarining keng tarqalganligi, u yerdagi aholining ko'p sondagilari Turpandan ko'chib kelib o'ltiraqlashgan. Uyg'ur muqamlarining ko'p xil bo'lishi, bir xil muqamning ko'p xil nusxalariga ega bo'lishi Uyg'ur muqam san'atidagi muhim bir alohidalik hisoblanadi. Turpan muqamlari qaysi muqamlarga har xil shakllarda garchi xili ko'p o'xshashlik va o'xshib ketadigan taraflar bo'lsa-mu, muzika qurilmasi, udar ritmi, ohangi, ishlatiladigan chalg'u asboblar qatorliq taraflarda yanada farqlar bor bo'lib, o'xshamagan yerlik alohidliklarni shakllantirgan. Chunki nusxa ham o'xshashlik, ham farqli bo'lishlik alohidliklarga ega. Yana kelib har qaysi muqamlar tarqalgan rayonlardagi xalqlarning turmush sharoiti, ishlab chiqarish emgak shakli, xalqlarning san'at tafakkuri, huzurlanish odatlarining o'xshamasligi, san'at yaratishi, isloh qilish usullarining farqli bo'lishi, beshidan o'tkazgan kechirmishlari, kundalik turmush urf-odatlari, shiva qatorliq alohidliklarga asosan cho'ng jihatdan ko'p farqlanmasa-mu, inchkilik bilan selishtirganda Turpan muqamlarining har qaysi nusxalari o'z alohidliklarga ega. Xabarlarimizni ko'rganinglarga rahmat. Ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.